Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Obunachilar sizlar uchun arzon narxda Nexia 2 topib qo'ydik. Manzil Ellikqal'a tumani, Aqchako'lning mashina bo'ladi bu. Yilini kelib olmasak 2009-yil ekan bu. Kraskisi mayda-chuyda kraski bor deydi, tekshirib olaverasizlar o'zlaring uchun. Kanalda yangi obuna bo'lamiz, bir like deb bosamiz. Arzon narxda Nexia 2 olaman degan do'stlarimga videoni tashlab qo'yamiz. Motor ham yaqinda remontdan chiqqan ekan. Balonlarning holati. Salonlari. Metal bormi? Metallari bor. Yurgani 836 ming yurgan ekan. Shuna Nexia ikkimiz bo'ladi. Sroshin sotiladi bu. Balonlari yana 400 ham toza ekan. Motorni ochib beraylik-ku. Motorun holati 2009 yılı. Motorların şimdi holatı görünüyor. Maşını ne gördünler? Şu maşin 2009 yıl. Bakasına kesek, bakası buna 24 milyon so'm aytılib turibdi. Aytilishi 24 milyondan ham bo'lsa qaytib kelishib bo'ladi yer bu üstünde. Ekranni pastida egasini telefon nomerlari bo'ladi. Bemalol o'zlaring kelib, ko'rib, savdolashib olaverasizlar. Metan gazlar ham mavjud bor. Aytilishi obunachilar 24 milyon. 24 milyondan kelishadigan yeri bor. Ekranni pastida egasini telefon nomerlarini qoldiraman. Qiziqqan o'zlaring kelib, ko'rib, savdolashib olaverasizlar. Keyingi videoda görüşguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.